Thomson xalqaro maktabi har doimgidek aniq natija tarafdori. Bizning maqsadimiz farzandingizni nafaqat bilim olishi, balki dunyoning top universitetlariga tayyorlashdir. Shu yo'lda biz eng yaxshi mutaxassislar va tashkilotlar bilan ishlashga intilamiz. Aynan shuning uchun bugundan boshlab biz o'z faoliyatimizni yana bir ishonchli va natijalar bilan tan olingan ta'lim markazi SAT Makon bilan hamrohlikda davom ettiramiz. SAT Makon bu SAT xalqaro sertifikatiga tayyorlov borasida o'zini isbotlagan yuqori natijalarga ega markaz. Ular bilan birgalikda biz o'quvchilarimizga SAT darslarini yanayam yuqori sifatda taqdim etamiz va o'quvchilarimiz uchun top universitetlarga kirish uchun har bir bosqichida yordam beramiz. Bu hamkorlik bizning yagona maqsadimiz sari qo'yilgan yana bir bosqich hisoblanadi. Bugundan SAT Makon jamoasi Toshkentdagi eng nufuzli ta'lim maskanlaridan biri bo'lgan Thomson xalqaro maktablari bilan rasmiy aloqani yo'lga qo'ydi. Bugundan boshlab farzandlaringiz Thomson xalqaro maktablarida SAT Makon tomonidan ishlab chiqilgan, natijaga yo'naltirilgan SAT tayyorlov dasturlarida o'qishlari, shuningdek, Makon AI va Makon Book platformalaridan to'liq foydalanishlari mumkin. Endi kuchlarni birlashtirib, xalqaro darajadagi sifatli ta'limni birgalikda quramiz. Thomson International School. Biz liderlarni yetishtiramiz.